Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan yana o'sha o'zbek YouTube'dagi eng yaxshi Roblox kanali Media Plays kanali bo'ladi. Bugun sizlar bilan Silent Assassin, qimirlasang o'lasan degan o'yinni o'ynaymiz. Tarjimasi bunaqa emas. Silent Assassin, jim assassin, ya'ni tinch assassin degan ma'noda. Bugun mana shu o'yinni o'ynab dam olamiz. Like va obunani bosib qo'yish esdan chiqmasin. Yeydigan narsanglar bo'lsa, oldinglarga olib kelib olinglar. Adashmasam, mana shu kartadan keyin boshlab olamiz. Bu yerda menimcha mana shular oddiy anavlar bo'lsa kerak, ko'rinib turgan narsalar. O'tishdir deyapti, oldimizga kelyapti. Va mana o'lib ketmasam bo'ldi. O'tlar qimirlaydi yursanglar, qumda iz qoladi yursanglar. Tak, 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 tak. Mana shu yerda ko'rindi hozir. Keldi. Voy. Voy bo'ldi. Ha, necho, necho, necho birinchisiga. Hech narsa qilmaydi. Ikkinchi kartani ham hozir tugasa kerak bu ham. Bilak, chuvordim. Ozgina neto gaplar bo'lsa, uzr, men anavda gapirib qo'yaman, emotsiyada gapirib qo'yishim mumkin. Karta tanlaydi adashmasam. 83% bo'lib turibdi. Adashmasam bir kishi birga bir. Davay. Men bilan qo'shilib o'ynamoqchi bo'lsanglar, sizlar ham IDlarni yozib qo'ysanglar, men drujaga qo'shib qo'yaman sizlarni. Hattoki obuna, like bosishni unutmanglar. Men yangi YouTuberman. Shuning uchun obuna, like bosib qo'yinglar. Ana qumda izi qolyapti, ko'rgan bo'lsanglar. Ko'ruvchi. Hop. Men o'ldirdimmi? Men o'ldirdim. Yo'raman, bo'yinga o'rgan oldim men. Qani? Mana shu yerda kimdir ko'rindi. Orqadan keldi. O'tib ketdi, hozir o'tib ketdi ana shu qizil soch. Hop. Voy, vin uchun edi. Voy. Bile. Shuni ustiga tushib bag bo'lib qoldim. Ya'ni ustiga tushib urolmay qoldim. Qilicham gorizontalmi, vertikalmi hisob tashladi. Uje boshlandi, uje boshlandi. Shak qarayman, shak. Shak. Hozir reveal bo'ladi, reveal bo'ldi. O'rtada bir ikkitami bor. Kel, vau. Bila uxlab qolyapman. Prям tub-tubiga tushib uxlayapman. Men ham bitta kartani boshlab oldim. Bila boshda shak berib qo'ydim-da. Boshida shak berib qo'ydim. O't o'rtada qimirlayapti. Oldinda bitta bor ekan. Ma, o, men nomer 1man-u. Kelibdi. Kelibdi. Nariyoqqa ketib qoldi. Ketib qoldi. Kelibdi, kelibdi. Yo'q, hali kelmayapti. Hali shak yo'q, ataki o'tlarda shak yo'q. Hozir reveal bo'ladi. 1 sekundda. Tap. Mana shu yerda ko'rdim. Mana shu yerda kel. Voy, bila. Tagidan ham ursa bo'lar ekan. Mehnatimizni qadrlagan holda like, obuna bosib qo'yasizlar degan umiddaman. Endi nima qilamiz endi? Yana kartani kutamiz. Narsa ochib ko'rsammikan? Oy, oy, oy. 18%li narsa shu. Gidra. Gidra bor. Deganlar gidra. Voy, billa, yana shay berib qo'ydim. Mana shu safar vino olaman, qarab turinglar. Mana vino olaman hozir. Tagini ko'rdim. Tap minus. Minus. Qochish kerak tezroq. Долбоёб lar kelib qoladi. O, бля, yana bittasini. O'lib ketman, o'lib. Ikkita minus bor. Ikkita minus bor. Cho'q. Yana bitta minus. Like, obuna bosib qo'yish esinglardan chiqmasin. Ye, бля, mana shu yerda tiqilib, voy, бля. Kelyaptimi? Бля, men o'tib ketgandim. Oxirgi odam edi. Ikkinchi marta o'sha oxirgi odamdan o'lib ketishim. Uzr so'kaganim uchun Bilol deb qabul qilasizlar, bilyapti. Astag'firullah. Agar Bilollar bo'lsa uzr so'rayman. Ya'ni men so'kinmagan ma'noda qabul qilasizlar deb o'ylayman. Yana bitta kartani boshlaymiz. O'tni bosib turibman. Прикинь. Reveal bo'ladi, ko'rib olish kerak. Ha, urolmadi. Chala bitta minus. Ikkinchisi. Hup. Hup. Keladi. Qoch. Qochish kerak. Hup. Yo'mas ekan. Voy, бля, yana o'lib ketdim. Xullas, mana shu tugatishga qaror qildim o'yinni. O'zinglar bu o'yindan maza qilishinglarni tushunib oldinglar. Ya'ni qanaqa o'yinligini tushunib oldinglar deb o'ylayman. Nomi Silent Assassin. Kirib maza qilib, mana qilib o'ynasanglar bo'ladi. Do'stlar bilan zo'r ketadi. Men o'ynab ko'rdim.